dehqon xo'jaligi to'g'risidagi qonunga asosan dehqon xo'jaligi meros qilib qoldirilgan umrbod egalik qilish yoki ijara huquqi asosida dehqon xo'jaligi boshlig'iga beriladigan yer uchastkasida qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirishni va shuningdek realizatsiya qilishni dehqon xo'jaligi a'zolarining shaxsiy mehnati asosida amalga oshiruvchi xo'jalik hisoblanadi. Dehqon xo'jaligining faoliyati tadbirkorlik faoliyati jumlasiga kiradi va dehqon xo'jaliklarini yuridik shaxs tuzgan holda yoki yuridik shaxs tuzmagan holda davlat ro'yxatidan o'tkazish uchun fuqarolar davlat xizmatlari markazlariga o'zi kelib murojaat qiladi yoki bo'lmasa davlat xizmatidan foydalanish uchun yagona interaktiv davlat xizmatlari portali, ya'ni MyGov.uz orqali elektron foydalanishlari ham mumkin.